Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum. Hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqun. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibida bo'lib o'tgan eng muhim xabarlarni huzuringizga sunishtirishimiz. Qanamizda diqqatinglar ekranimizda bo'lsin. Xitoyning Karachida turishliq konsulxonasi hujumga uchrab, 2 soqchi o'ldi. Türkiye Ovoz Radiosi xabarida bildirilishicha, Xitoyning Karachidagi konsulxonasi hujumga uchrab, 2 soqchi o'ldi. Shohidlarning bildirishicha, Karachining Klipton 4-rayonida maydonga kelgan voqeada 3 qurolli kishi Xitoy konsulxonasiga qurol va bombalar bilan kirmoqchi bo'lishgan. Qurolli kishilarga to'salg'i bo'lgan konsulxona soqchilari bilan hujumchilarning o'rtasida to'qinish yuz bergan. Karachi soqchi idorasi boshlig'i Amir Sheyx Xitoyning Karachidagi konsulxonasiga qilingan qurolli va bombali hujum haqida ma'lumot berdi. U Xitoy konsulxonasining viza ishlari ishxonasining kirish eg'iziga hujum qilinganligini tilga olib, viza ishxonasidagi kishilar va xodimlarning tezdan konsulxona ichiga elinib, darvozalarning taqalganligini bildirdi. Hujum qilguvchilar 3 kishilik guruh bo'lib, qurol va bomba bilan hujum qilib, Xitoy konsulxonasiga besib kirmoqchi bo'lgan. Jinnah doktorxonasi bayonotchisi Sami Jamali yordar bo'lgan soqchining ahvolining og'ir ekanligini uqtirdi. Amir Sheyx konsulxona soqchilari tomonidan o'ldirilgan 3 nafar hujum qilguvchining avtomobillari va usti beshi tekshirilganligini, nurg'un sonda portlatqich modda, qurol va odam bomba jilitkalari chiqqanligini eskartdi. Hujumning javobgarligini Balochiston ozodlik armiyasi o'z ustiga olib, hujum qilguvchilarning rasmlarini o'rtoqlashdi. Rayonga nurg'un sonda alohida soqchi va amonlikni saqlash xodimlari yo'llandi. Konsulxona atrofi bexatarlik chemberiga elindi. Hujum qilingan Xitoy konsulxonasining o'rni Turkiyaning yangi konsulxonasiga mo yaqin. Voqeadan keyin bayonot e'lon qilgan Pokiston tashqi ishlar ministri Shah Mahmud Qurayshi hujumni aybladi. Bildirilishicha, rayonga alohida soqchi harakat qismlari avatilgandan sirt, Xitoy konsulxonasi mo bexatarlik ko'zda tutilib taqib etilgan. Anqarada Sharq Turkistonning kelgusi haqida yig'in ochildi. 23 noyabr Ankara Uyg'ur tadqiqot institutida Xitoyning Yipak yo'li plani va Sharq Turkistonning kelgusi temasida muhokama yig'ini ochildi. Muhokama yig'iniga institut a'zolari, akademiklar, Sharq Turkiston tashkilot yetakchilari qatnashdi. Yig'inda Xitoyning yangicha mustabidlikni amaliylashtirish uchun necha trillion mablag' silib ish boshlaganligi, Sharq Turkiston Xitoyning bir balvoq bir yo'l savdo planining ishga eshishida muhim ekanligi, shu sababdan Xitoy o'zining savdo planini amalga oshirish hamda uni bahona qilib 3 million atrofidagi Sharq Turkiston xalqini lagerga tutqun qilganligi, Sharq Turkiston xalqi shuncha irqiy qirg'in qilinayotgan bir paytda bizdan haling nechuk deb so'rashning o'rniga ba'zi taraflarning Uyg'urlarni Amerika quturtiyotidu deb masalani yepishga urinayotganligi va buningga qanday chora bilan taqobil turish qatorliqlar muhokama qilindi. Yevropa ittifoqi Xitoy shirkatlari ustidan tekshirish elib berishni qaror qildi. Erkin Asiya Radiosuning xabarida bildirilishicha, Yevropa parlamenti va Yevropa ittifoqining bu navbatlik prezident davlati bo'lgan Avstriya hukumatı Yevropa ittifoqi miqyosida Xitoyning davlat ig'dorchiligidagi shirkat va korxonalar ustidan tekshirish elib berish haqida kelishgan. Saudi chemberdagi xabar to'rining xabariga qaraganda 21 noyabr kuni e'lon qilingan bu qarorga yaqinqi yillardan buyon Yevropa elleridagi texnik shirkatlari va ul aslaha qurilishlarini setib olish bilan mashg'ul bo'layotgan Xitoyning orqa ko'rinishi sirliq davlat korxonalari sabab bo'lgan ekan. Yevropa parlamenti bu vaqtda e'lon qilgan bayonotida Xitoyning davlat ig'dorchiligidagi va yoki davlat bilan quyuq aloqasi bo'lgan xususiy korxonalari yillardan beri Yevropaning muhim texnikalarini va strategik ahamiyatga ega bo'lgan ul aslahalarini ishlatib kelmoqda. Bu Yevropa ittifoqining xavfsizligi va jamoat tartibiga belgilik ta'sir ko'rsatishi mumkin deb ko'rsatildi. Xabarda aytilishicha, Amerika prezidenti Donald Trumpning Xitoyga qarshi qattiq pozitsiyada bo'lishi dunyodagi boshqa davlatlarga mo ta'sir ko'rsatayotgan bo'lib, Yevropa ittifoqining bu qarorini mo shuning turtkisi bo'lgan deb aytishga bo'ladi ekan. Yevropa ittifoqining bosh kelishtiruvchilaridan biri bo'lgan Frank Prost Reuters agentligiga qilgan so'zida, Yevropa oxiri dunyodagi boshqa kuchlar allaqachon to'nib yotgan g'oyat zo'r tahdid oldidagi g'aflat uyqusini ochdi. Bu balkim Yevropa beparvoligining oxirlashishi bo'lib qolishi mumkin deganlarni bildirdi. Dağlıq isimshunos Mutallib Sidiq Qahiri mo tutqunda.
Erkin Asya Radyosu'nun xabarda bildirilishicha, Uyg'ur kishi ismlari qomusi, arab tilini muallimsiz o'rganish qatorliq kitoblarning tuzguvchisi, Qashqar Universiteti ilmiy jurnalining sobiq bosh muharriri, pensiyaga chiqqan pishqadam ma'arifchi va ismshunos Mutallib Sidiq Qahiriyning tutqunda ekanligi dalillandi. Vaziyatdan xabardor kishining bayon qilishicha, doirlar Mutallib Sidiq Qahiriyni Uyg'ur ismlar tadqiqoti orqali Uyg'urlarda arab tili qizg'inligi va diniy kayfiyat yuksakligi paydo qilish, bu orqali milliy bo'lgunchilikka qudratqo'liq qilish gumoni bilan tutqun qilgan ekan. Mutallib Sidiq Qahiri 1991-yildan 2010-yilga qadar Qashqar Pedagogika instituti ilmiy jurnali ijtimoiy fan qismining 20 yillik muavin bosh muharriri va muavin mudiri bo'lib xizmat qilgan. U 1993-yili dotsentlik unvoniga erishgan. 89-yildan 90-yillargacha Misrda arab tilidan bilim oshirish fursatiga erishgan tadqiqotchi Mutallib Sidiq Misrdan qaytgandan keyin Nil daryosi, Misrdagi turklar qatorliq adabiy xotirlarni e'lon qilgan. Vaziyatdan xabardor kishi Mutallib Sidiq Qahirining mushu yozmalari sababli ayni yillarda maktabda siyosiy jihatdan gumonliq deb qarilib kelganligi, garchi 20 dan ortiq kitobi nashr qilingan bo'lsa-mu, professorlik unvoni berilmaganligini ilgari surdi. Til va tarjima jurnalidagi tunishtirilishda deyilishicha, Mutallib Sidiq Qahiri arab tilidan asos nomli 3 tomlik kitobning 3-qismini, ya'ni 650 ming xatlik bir kitobini husn xat shaklida yozib chiqqan va qo'l yozma holatida bostirib tarqatgan. U bu amgaki natijasida qalamdoshlari orasida ijtihadlik tadqiqotchi deb nom olgan. 3 kun burun e'lon qilingan Qashqar Uyg'ur nashriyotidan bultur va bu yil ichida tutilganlar haqidagi xabardami, mazkur nashriyotda 49 nafar ishchi xizmatchi borligi, bulardan 4 nafarining Xitoy ekanligi, qolgan 45 nafar xodimdan 14 nafarining, ya'ni 30%ning tutqunda ekanligi oshkorlangan edi. Xitoyda Afrika cho'chqa vabosi ASF tarqaldi. Xitoyning 20 o'lka va 47 shahrida yuqumliq Afrika cho'chqa vabosi ASF tarqaldi. Yuqumlanish nisbati intayin yuqori bo'lgan Afrika cho'chqa vabosi ASFning boshqa hayvonlarga va insonlarga yuqadiganligi ma'lum bo'lib, Xitoylar andishi ichida. Turkiya Ovoz radiosi xabarida bildirilishicha, yuqumliq Afrika cho'chqa vabosi ASF Xitoyning poytaxti Beyjingda bayqaldi. Xitoy yezi egiligi ministerligi Beyjingdagi 2 cho'chqa beqish maydonidagi cho'chqalarning Afrika cho'chqa vabosi ASF bilan yuqumlanganligini e'lon qildi. Bayonotda Beyjingning Fangshan rayonidagi Liulixi va Qinglonghua yezilarida bayqalgan vabo sababidan munosabatlik atratlarning cho'chqa yetishtirish maydoniga yo'llanganligi va 86 cho'chqaning yo'qotilganligi qayd qilindi. Xitoy miqyosida yuqumliq Afrika cho'chqa vabosi ASFning jami 20 o'lka va 47 shaharda bayqalganligi va jami 600 ming cho'chqaning yo'qotilganligi uqtirildi. Yuqumlanish nisbati intayin yuqori Afrika cho'chqa vabosi ASFning boshqa hayvonlarga va insonlarga yo'qadiganligi ma'lum. Xitoy Amerikaning texnologiya o'g'irlash bilan ayblashiga norozilik bildirdi. Turkiya Ovoz radiosi xabarida bildirilishicha, Xitoy rejimi Amerika doirlarining Xitoyni texnologiya o'g'irlash bilan ayblashiga norozilik bildirdi. Amerika savdo vakolatxonasi Xitoyning texnologiya o'g'irlaganligi to'g'risida maxsus dokument e'lon qildi. Xitoy savdo ministerligi bu dokumentni to'limi haddidan oshganlik deb sifatladi. Ministerlik bayonotchisi Gao Feng Amerika hukumatining bu dokumentiga norozilik bildirib, dokumentni qabul qilishning mumkin emasligini eskartdi. Washington hukumatini Xitoy bilan Amerika o'rtasidagi iqtisodiy munosabatlarni kuchaytirish uchun muvofiq sharoit barpo qilishga chaqirgan Gao, Amerika hukumatining ikki davlat o'rtasidagi savdo va iqtisodiy munosabatlarga ziyon soladigan gap so'z va ish harakatlarini qilmasligini umid qilamiz dedi. Beyjing rejimining adil bo'lmagan savdo siyosatlarini hozirgacha o'zgartmay kelayotganligi ilgari surilgan dokumentda Xitoy rejimi aqliy mulkni dafsanda qilish va muhim savdo uchurlariga erishish uchun jasuslik qilish bilan ayblandi. Donald Trump mushu oyning 5-ida Twitter adresida uchur yozib, Xitoy davlat raisi Shi Jinping bilan telefonda uzungacha suhbatlashganligini bildirgan edi. Trump uchurida munolarni degan edi. Xitoy davlat raisi Shi Jinping bilan uzun paranglashdik. Suhbatimiz yaxshi o'tdi. Savdo bo'lib turgan tema ustida paranglashdik. Davlat raisi Shi Jinping bilan yana Argentinada chaqirilgan G20 davlat guruhi oliy rahbarlar yig'indimi ko'rishimiz.
Buningdan sirt Amerika taratqularida bu haqda e'lon qilingan xabarlarda navoda Trump bilan Shi Jinpingning Argentinadagi uchrashishidimi ko'ngildagidek natija hosil bo'lmasa, Washington hukumatining Beijingga 3-bosqichlik tamojni belgilamasi yo'lga qo'ydiganligi bildirilmoqda. Navbatda Xitoydan eksport qilinayotgan 250 milliard dollar qimmatidagi mollarga qo'shimcha tamojni belgilamasi yo'lga qo'yayotgan Amerika hukumatining 3-bosqichlik qo'shimcha tamojni belgilamasi 267 milliard dollar qimmatidagi mollardan qo'shimcha tamojni elishni mazmun qiladi. Trump Saudiya Arabistonsiz Isroiliyaning taskuniga qoladiganligini bildirdi. Amerika prezidenti Donald Trump Saudiya Arabistonlik jurnalist Jamal Qoshiqchi jinoyatining javobgarligi ustida to'xtalganda dunyoni maynat yer dedi. U bu voqea haqida balkim butkul dunyo javobgar bo'lishi kerakdir. Chunki dunyo maynat bir yer dedi. Prezident Trump minnatdorlik bayrami munosabati bilan Florida shtatidagi Mar-a-Lago maydonida bayonot e'lon qildi. U muxbirlarning Washington pochtasi gazetining yozuvchisi Jamal Qoshiqchining 2 oktyabrda Istanbuldagi Saudiya Arabiston konsulxonasida o'ldirilganligi haqidagi savollarga javob berdi. Saudiya Arabiston vali ahdi shahzodasi Muhammad bin Salmanni Qoshiqchi jinoyatida javobgarligi borligini isbotlaydigan yetarli dalillarning yo'qligini ilgari surdi. U balkim butkul dunyo javobgar bo'lishi kerakdir. Chunki dunyo maynat bir yer dedi. U Muhammad bin Salmanning Qoshiqchi jinoyatidan baldurli xabarning borligi to'g'risidagi gap-so'zlarni keskin rad qilganligini eskartdi va o'zining voqea haqidagi qarashining Muhammad bin Salman balkim bilatdi yoki bilmaydi shaklida ekanligini bildirdi. U bu voqeadan nafratlandim. Voqeaning ustini yepishtirishchanliklaridan nafratlanaman. Bu voqeadan vali ahdi shahzodani mendan o'ta nafratlandi deb o'ylayman dedi. Prezident Trump Markaziy istixborot idorasi CIA'ning Qoshiqchini o'ltirish buyrug'ini vali ahdi shahzoda Muhammad bin Salmanning tushirganligi to'g'risida xulosa chiqarganligi ustida to'xtalganda, Markaziy istixborot idorasining gumonlarining borligi, biroq aniq xulosa chiqarmaganligini ilgari surdi. U Saudiya Arabistonning O'rta Sharqda hayron qolarlik darajada yordamchi bo'layotganligini bildirib, agar Saudiya Arabiston bo'lmagan bo'lsa, O'rta Sharqda g'oyat zo'r harbiy bazamiz bo'lmagan bo'ladi. Isroiliyaga qarayli. Saudiya Arabiston bo'lmagan bo'lsa, Isroiliyaning ig'ir masalalari bo'lgan bo'ladi dedi. Almutada Uyg'ur ona tiliga bag'ishlangan festival o'tkazildi. 18 noyabr Almuta shahrining Chaykovskiy nomidagi muzika maktabining madaniyat uyida Ona til demak xalqimni so'ymak nomli jumhuriyatlik tunji qitimliq festival bo'lib o'tdi. Erkin Askar radiosining xabarida bildirilishicha, ulug' tilchi Mahmud Koshig'ari tug'ilganligining 1010 yilligi va mutafakkur Yusuf Xas Hojib tug'ilganligining 1000 yilligiga bag'ishlangan bu faoliyat Almutadagi Alomat film ishlash markazi, Uyg'ur milliy birlashmasi va Shabnam xonim qizlar klubi tomonidan birlikda uyushtirildi. Festivalga o'rta va oliy maktab o'quvchilari, yoshlar ishtirok qildi. Mazkur festivalni Almuta viloyatlik hukumat, Almuta shaharlik bilim berish bo'limi, Mir nashriyat uyi, Parvoz ijrochilar birlashmasi va boshqalar qo'llab-quvvatladi. Ona til demak xalqimni so'ymak nomli bu festivalni pishqadam ziyoli pedagogika fanlarining nomzodi Yemelyan Hoshurov kirishma so'z bilan boshladi. U har bir xalqning o'z ona tilini millat sifatida saqlab qolishning intayin muhim ekanligini, Qozog'iston Uyg'urlarining milliy ma'arif, madaniyat, san'at, adabiyot va boshqa sohalarda elib berayotgan faoliyatlarining birinchi navbatda ana shuningga qaratilganligini o'ttirg'a qo'ydi. Mazkur festivalga o'quvchilar, ota-onalar, ustozlar va boshqalar bo'lib 300 dan oshiq odam qatnashdi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mushada oxirlashdi. Inshaalloh atiki programmamizni ko'rishgacha sizlarni Janobiy Allohga topshiramiz. Shuna qilib program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.